Top Academy o'quv markazimizda Ramazon oyiga katta skidlarni e'lon qildik. Agar siz O'zbekistonda bo'lsangiz, Uzun va Wildberries kurslarida, Rossiyada bo'lsangiz, Ozon va Wildberries kurslarida bizning kursimizda o'qib, biznes sirlarini o'rganishingiz mumkin va O'zbekistondan, Qirg'izistondan hamda Xitoydan olingan optim tovarlardan foydalanib, biznesingizni yurg'izishingiz mumkin bo'ladi. Xitoyda bizning jamoamiz a'zosi bor va zavodni o'ziga borib, Xitoy tilida gaplashib, eng arzon narxlarda Rossiyaga ham, O'zbekistonga ham tovar jo'natib berish imkoni bor va arzon narxda tovar olib, ko'proq foyda olish imkoniga ega bo'lasiz. Ramazon oyida bizning o'quv markazimizda biznesni o'rganib, 30 ta millioner shogirdlarimiz qatorida bo'lishingiz mumkin. Astaydu billah. Yawma idin yuwaffihumullohu dinahumul haqq va ya'lamuna annalloha huval haqqul mubin. O'sha kunda, qiyomat kunida Alloh ularning haqiqiy jazolarini komil qilib berur va ular Allohning aniq haq ekanini bilurlar. Al-Mubin, aniq haq bo'lgan zot Alloh subhanahu va taolo. Mana bu ism Al-Mubin alif lom bilan keldi. Arab tilida ma'rifa ismlari bor, nakra ismlari bor. Ya'ni ma'rifa so'z, nakra. Ma'rifa ism degani bu aniq tanish so'z. Nakra noaniq bo'lgan so'z. Masalan, Rashid keldi deyilsa, Rashid ismli kishi keldi. İsmi Rashid. Yani Rashid degani to'g'ri yo'ldagi odam deyilsa, u ismi Rashid, lekin to'g'ri yo'lda bo'lmasligi mumkin. Endi agar alif lom bilan Ar-Rashid keldi deyilsa, to'g'ri yo'ldagi odam keldi degani bo'ladi. Alloh taoloning ismi Al-Mubin keldi, demak Alloh azza va jalla mana shu sifat bilan sifatlanadi. Shunaqa, komil keldi desa, komil ismli kishi keldi. O'zi komil emas u. Endi al-komil keldi deb turib alif lom bilan aytilsa, haqiqiy komil inson degan ma'noda bo'ladi. Komil ismi al-kamil sifati. Demak, Alloh taolo mana shu aniq haq degan sifat bilan sifatlangan bo'ladi. Va ya'lamuna annalloha huval haqqul mubin va ular Alloh taoloning aniq haq ekanligini bilurlar. Masalan, poytaxt deyilsa, bu nakra so'z. Qaysi poytaxtligi aniq emas. Ammo agar Qohira deyilsa, bu endi aniq ma'rifa kalima. Qohira qayerda poytaxti? Misr. Al-Mubin ismi aniq haq. Al-Mubin ismi madh va sano uchun ishlatilanadi. Bandani ishi bandalik, Allohning ishi maqtalish. Banda Robbisiga muhtojligini izhor qilib turishligi kerak. Robbning ishi maqtalish, unga sano aytinishligi. Banda o'zini Robbisiga muhtojligini izhor qilib turishligi kerak. Al-Haqqul Mubin bo'lgan, aniq haq bo'lgan Robbisiga doim muhtojligini zohir qilib turishligi kerak va his qilib turishligi kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hayotida bo'lib o'tgan ikkita g'azo, Badr g'azoti va Hunayn g'azoti. Mana shu ikkala g'azotdan siz bilan bizga bir ulug' bir dars bor. Bu darsga har kuni, har soatda, ehtimol har lahzada muhtoj bo'lib turamiz. Payg'ambarimiz Muhammad Mustofa sallallohu alayhi vasallam Alloh taolaning eng suygan bandasi, Sayyidul Xalq, Habibul Haq va u zotning sahobalari. Eng yaxshi insonlar payg'ambarlardan keyin. Payg'ambarimiz aytadilar: "Innalloha ixtaroni va ixtaroli ashabi." Alloh meni tanlab oldi va men uchun sahobalarni tanlab berdi. Demak, payg'ambarimiz ham tanlab olingan zot, sahobalar ham tanlanib olingan zotlar. Eng yaxshi insonlar. Badr kunida mana shu ikki toifa Badr kunida payg'ambarimiz ham tanlab olingan payg'ambarimiz. Tanlab olingan sahobalar ham Allohga muhtoj bo'lishdi, o'zlarini muhtojligini izhor qilishdi, Alloh ularni g'olib qildi. وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللّٰهُ بِبَدْرِ وَاَنْتُمْ اَذِلَّ Allah ahir Badr kunida kuchsiz bo'lsangiz de sizlarni g'olib qildi-ku. Qaytarib aytamiz, tanlab olingan payg'ambarimiz va payg'ambarimiz uchun tanlab berilgan sahobalar muhtoj bo'lishuvdi, Alloh g'olib qildi. Endi Hunayn kunida ham xuddi shu odamlar bor edi. Rasululloh bor edi, sahobalar bor edi. Hunayn kunida Alloh taologa payg'ambarimiz avvalgidek muhtoj, Allohni qo'llashiga muhtoj edi. Shunday turdilar Rasululloh. Ammo sahobalar o'zlarining adadiga suyanib qo'yishdi. Hattoki la nug'lab min qilla deyishdi.
Bugün yengilmeyimiz deyişti. Nima uchun? Adadimiz katta. Badrda Allohga suyanishdi, Alloh g'olib qildi. Endi Hunayinda Allohga suyanishmasdan o'zlarining sanog'iga, adadiga suyanib qo'yishdi. Oqibat nima bo'ldi? Astagfirullah. Wa yawma Hunayn iz a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a va dhaqat alaykum al-ardu bima rahubat thumma wallaytum mudbirin. Hunayn kunini eslanglar. O'shanda sizlarni ko'p ekanligingiz mag'rub qilib qo'ygan edi. Ammo u sizlarni ko'pligingizlar sizlarni hech narsadan behojat qila olmadi va sizlarga yer torlik qilib qoldi. So'ng yuz o'girgan holingizda chekindingiz. Mana ikkita g'azotdan dars. Birida Allohga muhtoj bo'ldi, Alloh g'olib qildi. Ikkinchisida Allohdan behojat bo'lib qoldi sahobalar. Sanog'iga suyanib qo'ydi sahobalar, Alloh ularni mag'lub qilib qo'ydi. Shuning uchun hech qachon birodarlar musulmon odam men demaydi. Biz demaydi. Menda, bizda, meniki, biziki demaydi. Chunki men desiz, Alloh sizni o'zingiz holingizga tashab qo'yadi. Sahobalarni Hunayn kunda tashab qo'ygan edik. Agar Alloh desiz, Alloh sizni qo'llaydi. Xuddi Badr kunida qo'llagani kabi sahobalarni. O'zimiz bilmay qolamiz men deb qo'yganimizni. Meni tajribam, men palonchini bolasiman, men eyni bilimlisiman, bilimdoniman. Alloh o'zingiz holingizga tashab qo'yadi. Mana banda doim Alloh taologa al-haqqul mubin bo'lgan zotga muhtojligini izhor qilib turish kerak. Men deganlar, menda deganlar, o'zimniki deganlar nima bo'lgan tarixda? Iblis men deganida. Ana xoyrum minhu. Men undan yaxshiman. Meni olovdan yaratding, uni tuproqdan, loydan yaratding. Nima bo'ldi? Allohning rahmatidan quvildi. Qorun boy badavlat odamida. Qola innama utituhu ala ilmin indi. Mendagi bor mol-u dunyo davlatim o'zimdagi bilim sababli berildi dedi. Mendagi ilm sababli dedi. Allohning fazli demadi. Nima bo'ldi? Allohning amri bilan yer uni uyini ham, o'zini ham bor burdini yutib tashladi. Fir'aun nima deganida? Meniki deganida. Alaysali mulku Misro aytganidiki, ey qavmim, Misr podshohligi va mana bu ostimdan oqib turgan daryolar mening mulkim emasmi deganida. Nima bo'ldi? Alloh taolo uni dengizga g'arq qildi. Demak, musulmon odamni lug'at kitobida men, biz, meniki, biziki degan so'zlar bo'lmaydi. Chunki bu so'zlar xatarli so'zlar. Operatsiya stolida yotgan bemorning ishi bo'yicha jarrohga boshqa tabiblar bilan bir maslahat qilib ko'rmaysizmi deyildi. U jarroh tamomiy bir kibr bilan o'ziga baho berib, maslahatga hojat yo'q. Bu sohadagi eng bilimli odam menman dedi. Men dedi. Operatsiyaning natijasi ayanchli bo'ldi, bemor o'lib qoldi. Keyin bu tabibdan litsenziyasini olib qo'yishdi. Shuning uchun har qancha bilimli bo'ling, har qancha bir usta bo'ling, men hammadan oliyman, menda qasi yo'q deyish musulmonga umuman yarashmaydi. Va fawqa kulli zi ilmin alim. Har bir ilm sohibining ustida undan da bilimdorroq bor. Undan da bilimdorroq bor. Bir yosh yigit ilm ahlidan odamlarga dars aytadi. Qavm yaxshi ko'rib uni atrofida jamlandi. Yana bir o'zini ahli ilmlardan deb hisoblagan odamga odamlarda bu ishi yoqmadida darsi tugagandan keyin shu yigitni bir izza qilishlik uchun "Ey falonchi, siz aytgan bu narsalarda biz o'qimaganmiz ham, eshitmaganmiz ham" dedi. Yigit odob bilan "Ilmda hammasini o'rgandingizmi, birodar?" dedi. Hali odam "Ha" desa yolg'onchi bo'ladi, chunki "Wa ma utitum minal ilmi illa qalil" degan Alloh. Sizlarga juda ham oz ilm berilgan. Ilmda hammasini o'rgandingizmi? Desa hali kishi "Yo'q, yarmini" dedi. Yigit aytdiki, "O'sha siz eshitmaganmiz deb aytayotganingiz ana shu ilmni siz bilmagan yarmidan" dedi. "Siz bilmasangizlar buni yo'q" degan emas bu. Ma'qulmi? Aytilyapti-ku, har bitta bilimdon ustida undan ko'ra bilimdonroq bo'lgan bor.
xususan mana shu ilm sohasida, ilm maydonida men degan kuni shu ilmni o'rganayotgan ilmli odam to'xtaydi. Men degan kuni, men ilmli bo'ldim, hamma narsani o'rgandim degan kuni johilga aylanadi. U tramplinda oxiriga kelib to'xtadi. Endi to'lka siyg'alanadi endi. Harakat qilgan sari pastga tushib ketaveradi. Shuning uchun hech kim men olimman demaydi. Hatto mujtahid bo'lgan odam ham men talib ilmman deydi. İlim talabida yurgan odamman deydi. Chunki beshikdan qabrgacha ilm izlaylar degan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam. Men demaymiz Allohning fazli marhamati bilan, Allohning madadi bilan, Allohning qo'llashi bilan mana shu ishga muvaffaq bo'ldik desek, bu yerga biz aytayotgan Allohga muhtojligimizni nima qilamiz? Izhor qilgan bo'lamiz. Shuning uchun biz bir narsa qilgan bo'lsak ham o'zimiz mabodo pulimiz bilan, mehnatimiz bilan Allohning fazli bilan deb qo'yish esdan chiqmasin. Shunda al-haqqul mubin bo'lgan, aniq haq bo'lgan Robbimizni o'ziga muhtojligimizni izhor qilgan bo'lamiz. Men qildim demaymiz. Ma'qulmi? Bandaning ishi Robbisiga muhtoj bo'lish. Robbning ishi bandalar uni maqtashi, unga suyanishi. Uning fazlidan umid qilishi, unga yolvorishi. Bizning ishimiz shu. Musulmon kishi hech qachon o'zini katta olmaydi. Musulmon odam kamtar bo'ladi. Yonidagi odamlarning qadrini biladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana sahobalar haqida nima deganlar? Vallohi yer yuzini payg'ambarlardan keyin bosib yurgan eng yaxshi odam Abu Bakr Siddiq dedilar. Law kana nabiyan ba'di lakana Umar. Umar ibn Xattob haqida agar mendan keyin nabiy bor bo'lganida u nabiy Umar bo'lar deganlar. Abu Ubayda haqida aminu hadihil umma. Bu ummatning eng ishonchli kishisi deganlar. Rasululloh maqtayaptilarmi sahobalarini? Maqtayaptilarmi? Maddohlarning yuziga nima qilinglar degan payg'ambarimiz? Tuproq sochinglar degan. O'zi maqtayapti-yu. Shuning uchun bitta hadisda o'qigan bo'lsangiz, siz bitta hadisda o'qidingiz. Shu mavzuda aytilgan boshqa 20 ta hadisda o'qing, sharhini ko'ring, keyin xulosaga keling. Maqtash mumkin ekanmi, mumkin emas ekanmi? Aytyapsizu, siz bitta hadisni, ikkita hadisni bilgan bo'lsangiz, 42 ta hadis bor. Mendan boshqa biroq bilmaydi demang. Rasululloh maqtayaptilar sahobalarini. Agar mu'min kishi maqtalsa, uni qalbida iymoni o'sadi, quvvatlanadi. Agar u sodiq mu'min bo'lsa, maqtalgan vaqtida kamtarligi ziyoda bo'ladi. Shunday holatda maqtash mumkin bo'ladi va kerak bo'ladi. Allohga bo'lgan muhabbati ziyoda bo'lib, shu mu'min aytadiki, "Ey Robbim, men o'zimni kuch-quvvatim, ilmimga emas, yolg'iz o'zingga suyanaman. Hamma yaxshilik seni o'zingdan. Bu xayriyatlar, bu maqtovlar seni menga bergan fazli marhamating, seni ato qilgan tavfiqing, meni qo'llashingdan boshqa narsa emas. Faqat kimdan? O'zingdan." Maqtov eshitgan paytda mu'min kamtarligi ziyoda bo'ladi, Allohga xokisorligi, muhtojligi yana ham ziyoda bo'ladi. Nima deb turadi? Adashtirib qo'ymagin Parvardigor. Adashtirib qo'ymagin. Nima bo'lib qolmay? Aldanib qolmay. Demak, shunday holatda maqtashlik kerak ekan. Ammo shunaqa odamlar ham bo'ladi. Agar maqtasa, o'zidan ketib qoladi. Ishonadi. Shunaqa ekanligiga, maqtalayotganda ekanligiga ishonadi va kibrga beriladi. Bunday holatda maqtashli mumkin emas. Payg'ambarimiz aytganlar: "Uxsud turoba fi vujuhil maddahin." Maddohlarning yuziga tuproq sochinglar. Shunarlarga banda doim Allohga muhtoj. Al-haqqul mubin bo'lgan Robbisiga muhtoj. Uni maqtashgan paytda ham ko'proq muhtojligini his qiladi. Chunki adashtirib qo'ymagin deb turib Robbisiga iltijo qiladi. Demak, qaraymiz, maqtashimiz uni qayoqqa olib ketyapti. Alloh azza va jalla insonga ikrom ko'rsatdi. Uni hurmatli qildi. O'zini tanitish uchun koinotni unga bo'ysundirib berdi. Agar bir odam sizga oxirgi rusumdagi telefonni hadya qilsa,
Bu telefon özünü ixtirosi, özünü kashfiyoti. O telefonni olganingizdan keyin qalbingizda ikkita narsa paydo bo'ladi. Bittasi qoyil qolasiz, lol qolasiz, qiyin ishidan, ixtirosidan. İkincisi, onu aldığında özünüzü minnatdor his qilasiz. Yani özünüzü qarzdor his qilasiz. Bitta telefon berib qo'yganiga. Qoyil qoldingiz ve qarzdorsiz. Allah subhanahu va taolo siz bilan bizi u zotni tanishligimiz uchun shuncha koinotni bo'yinsundirib berdi. İman keltirishimiz uchun, şükür keltirishligimiz uchun. Allah taolo mana payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam yangi hilolni ko'rsalar hilalu khayrin va rushdin. Hilalu khayrin va rushdin. Hilalu khayri va rushdin deb qo'yardilar. Hayriyat va rushd hiloli. Hayriyat va rushd hiloli, hayriyat va rushd hiloli. Ya'ni yangi oyki undan foydalanaman, rushd oyiki Robbimning rizosiga boshlaydi. Siz bilan bizdagi nimaki ne'mat bo'lsa, bu Alloh taolo o'zini tanitish uchun va shukr keltirishimiz uchun berdi. Tinchlik, tansihatlik, ofiyat, taom, sharob, oila, farzand. Bularni berdi tanishimiz uchun va bizga ikrom ko'rsatishlik uchun. Endi bizdan javob qanday bo'lish kerak? Iymon keltirishimiz kerak, shukr keltirishimiz kerak. Agar shunday qilsak, dunyoga kelishimizdagi asosiy maqsadni yuzaga chiqargan bo'lamiz. Iymon keltirib shukr keltirsak, shu maqsadda biz dunyoga kirgizilgan edik. Alloh taolo aytadi: "Astagfirullah billah. Ma yaf'alullohu bi'azabikum in shakartum va amantum." Sizlar iymon keltirib shukr keltirsanglar, Alloh nimaga azoblasin sizlarni? Qaytarib aytaman. Allohni taniding, shukr keltirding. Ya'ni shukr keltirish Allohni aytganida qiyashash. Allohni tanib, u senga aytganida qiyashasang, nimaga azoblasin seni? Endi o'z-o'zidan xulosa chiqyapti, insonga qachon azob keladi Alloh tomonidan? U kambag'allik bo'lsin, kasallik bo'lsin, tinchlik yo'qolishi bo'lsin, sizga yoqmaydigan narsaki azob deyiladigan bo'lsa, qachon kelar ekan azob? Iymon keltirmaganida yoki iymon keltirib turib, shukr keltirmaganida. Shukr keltirish Alloh aytganda qiyashash. To'g'ri-da, farzandni berdi Alloh. Uni shukri nima bilan ado bo'lardi? Xudoga shukr bilanmi? Yo'q. Uni shukri halol yegizishlik bilan, Allohni tanitishlik bilan. Agar siz halol yegizib Allohni tanitib, farzand degan ne'matni shukrni ado qilsangiz, bolangiz kuydirgi bo'lmas edi. Siz farzand degan ne'matni shukrni ado qilmadingiz, Allohni tanitmadingiz. Halol yegizmadingiz, endi kuydirgi bo'ldi. Bu jazo bo'ldi. Robbimiz aytayapti, iymon keltirib shukr keltirsang, nima qilaman? Banda seni azoblab, deyapti. Tavhid mas'uliyatdan, javobgarlikdan ozod qilmaydi. Tavhid nima? Robbimiz subhanahu va taoloni haqiqiy tanishlik. Tavhid siz bilan bizga qazoi qadarga iymon keltirishimizni buyuradi. Ma sha Allohu kana va ma lam yasha lam yakun. Alloh nimani xohlagan bo'lsa bo'ldi. Nimani xohlamagan bo'lsa bo'lmadi. Alloh nimani xohlagan bo'lsa bo'ladi, nimani xohlamagan bo'lsa bo'lmaydi. Mana shu siz bilan bizni qazoi qadarga bo'lgan iymonimiz. Mana shu tavhidni bizdan bo'lgan talabi. Endi diqqat. Tavhid mas'uliyatdan ozod qilmaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hayotida ifk hodisasi sodir bo'lgan. Munofiqlar Oyisha onamiz roziyallohu anhoni zinoda ayblashgan. Shu gap musulmonlar o'rtasida tarqagan. Safvon ibn Muattal roziyallohu anhu qo'shinni oxirida kelar ekan, Oyisha onamiz qo'shindan qolib qolgandilar. Sirat darslarida aytganmiz, tuyaga o'tkazib Madinaga olib kirdi tezda. Gapirgani ham yo'q, qaragani ham yo'q. Shunda Ubay ibn Salul munofiqlarning kattasi zavjatu sohibikum. Ha, sohibilarni, ya'ni payg'ambaringizning ayoli Ma'safvan, Safvan bilan qoptimi? Vallohi ma naja minha va ma najat minhu. Vallohi u bundan, bu undan omon qolmadi dedi. Shu gapni gapirdi. Shu gapi shu fitnaga sabab bo'ldi. U zino qildi deb aytmadi, lekin ishora qilib qo'ydi. Shuni shu gapi zino qildi degan gapgacha yetib bordi. Shu so'zni paydo bo'lishiga Ubay ibn Salul sabab bo'ldi.
Mana endi Alloh taolo hodisatul ifkni sodir bo'lishiga izn berdi. Alloh xolodi tarqadi. Alloh xolamaganda tarqamas edi. Endi hozir shu yerda Ubay ibn Salul shu gap tarqadi. Demak Alloh xolagan ekanda tarqashini. Agar xolamaganda tarqamas edi desa Ubay ibn Salul mas'uliyatdan ozod bo'lib qolish kerakmi? Astad billah innal ladina ja'u bil ifki usbatu minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khayrun lakum. Shak shubhasiz bu bo'xtonni vujudga keltirgan kimsalar o'zlaringizdan bo'lgan bir to'dadir. Ya'ni Ubay ibn Salulni shu so'zi shu fitnaga sabab bo'ldimi? Endi albatta javobgar bo'ladi. Endi Allohda aytgani bo'ldi-da, men nima javobgar bo'laman deb olmaydi. Chunki shu gapga, shu ishni paydo bo'lishiga nima bo'lding sen? Voqe bo'lgan har bitta narsa Allohning irodasi bilan bo'ladi. Alloh nimani xohlagan bo'lsa, u narsa bo'ladi. Endi Allohning xohishi ulug' bir hikmatga bog'liq. Allohning hikmati esa albatta yaxshilikka bog'liq. Ammo inson qazoi qadarga bo'lgan iymon uni mas'uliyatdan ozod qiladi deb o'ylamasin. Vallazi tavalla kibrohu minhum lahu azabun azim. Endi mana shu ishni hodisatul ifkni paydo bo'lishiga ularning orasidagi gunohni kattasini ko'targan kimsa uchun ulug' azob bor. Shu gapni gapirdingmi? Endi javob berasan qiyomatda azob bor. Buni tushunib olishimiz uchun bir misol aytamiz. Tabib o'zini hamshirasi bilan xushomadgo'lik qilib laqillab o'tirdi choy ichib. Tez yordam mashinasi shu avariyaga uchragan bir og'ir bemorni olib keldi. Zudlik bilan qarashlik kerak. Shunda haligi tabib turib turinglar ozgina moy choy ichib olay deb laqillab qonini to'yg'izib vaqtni cho'zdi, bemor o'lib qoldi. Endi shu tabib chiqib turib, ha bechora, ajalda ajal. O'lib qoptimi? Qarang, peshanasiga shu narsa yozilgan ekanda, endi Allohning taqdiri, hech kimga aybi yo'q, deyishi to'g'ri bo'ladimi? Taqdirni hujjat qilishlik bu yerda uni foydasiga emas, zarariga bo'ladi. U o'ziga bog'liq bo'lgan hamma ishni qilgandan keyin ham o'lib qolsa, shunda shu gapni aytsa, bu narsa uni foydasiga hujjat bo'lar edi. Demak, qazoi qadarga bo'lgan iymon, tavhid insonni mas'uliyatdan nima qilmaydi? Ozod qilmaydi. Al-mubin so'zining ma'nosi. Al-mubin aniq, haq, ravshan, rostakam. Musa alayhissalom sehrgarlar bilan ro'baro-ro'baro turib, asosini tashaganida haqiqiy ilonga aylandi. Sehrgarlar qo'lidagi ipini, hassasini, kaltagini tashab, odamlarning ko'zini sehrlashgan edi. O'zlarining ishi sehr ekanligini bilishar edi. Odamlarning ko'ziga ilonga o'xshab qimilladi ular, lekin ularning ko'zida ipligicha turar edi. Sehr bu ko'z baylash. Ammo Musa alayhissalom tashlagan asoni sehr emas, ayni ilon ekanligini ko'rgandan keyin sajda qilishdi. Bu haqida Rabbimiz aytadi. Astaydu billah. فَأَلْقَا أَصَاهُ فَإِذَا هِيَ ثُعْبَانٌ مُب۪ينٌ Yani mubin kelimesi geldi. Şunda Musa asasını taşlagan edi, banagah u rostakam ilonga ajdarga aylandı. Demek mubin kelimesi rostakam degan manası yan var. Yani bir manası. Allah Teala aytadi, istedi billah. فَرْتَقِبْ يَوْمَ تَعْتِ السَّمَاءُ بِدُحَانٍ مُب۪ينٌ Yani mubin kelimesi geliyaptı. Yaghshan nasa hada azabun alim. Bas ey Muhammad aleyhisselam, siz osmon ochiq tutunni keltiradigan kunga ko'z tuting. Ya'ni ochiq deyilyapti. Mubin degan so'z nariyada aniq bo'ldi, ravshan bo'ldi, bu yerda ochiq deb berildi. Bu u tutun barcha odamlarni o'rab olur, bu alamli azobdir. Keyingi oyat. Zalika huval husronul mubin. Mubin kalimasi kelyapti. Ogoh bo'lingiz kim? Ana shugina ochiq ziyonkorlikdir. Ya'ni oxiratini boy berib qolishlik. Al-mubin kalimasi aniq, haq, ravshan, ochiq, rostakam degan ma'nolarni bizning tilimizda ifoda qilyapti. Alloh azza va jalla insonga bayon, nutq ne'matini berdi. Ya'ni bayon qilish, fikrini ochiq qilish, ravshan qilish, rostakam qilish, aniq qilish. Astad billah Ar-Rahman allamal Qur'an xalaqal insan allamahul bayan.
Mehribon Alloh Muhammad alayhissalomga Qur'onni ta'lim berdi. U zot insonni yaratib, unga bayonni ta'lim berdi, nutqni. Aniq qilish. Mubin. Mana maslari mubin bo'ladigan bo'lsa, al-bayan, abana. Al-mubin bo'lgan Robbimiz siz bilan bizga bayon degan ne'matni berdi. Ya'ni o'zimizni fikrimizni birovga yetkaza olishlik. Ana shu bayon orqali odamlar bir-biri bilan aloqa qiladi. Bir davlatni tasavvur qilaylik. Nutqi yo'q, gapirishni bilishmaydi. Qonun qoidalari bor, gapirishni bilishmaydi. Agar shu yurtni hokimi komendantskiy chas e'lon qilmoqchi bo'lsa, nima qiladi? Gapirishni bilishmaydi. Har bitta eshik tagiga bittadan mirshad qo'yib qo'yish kerak. Ko'chaga chiqaman desa haydash kerak. Agar nutq bayon qilishlik bo'lsa-chi, bitta buyruq o'qib eshitirib qo'yadi. Mol soatdan mol soatgacha ko'chaga chiqishlik mumkin emas deydi, bo'ldi. Inson o'zining ichidagi fikrini, o'yini yetkazishlikda eng zo'r yo'li nima? Bayon, nutq. Masalan, soqo odamlar mana shu nutqi yo'q. Ularda ham o'zini tili bor. Endi masalan, tilingiz og'rigan, tishingiz og'rigan, tomog'ingiz og'rigan va gapira olmagan bir kun, ikki kun yuz bo'lsa eslang-da. Achchiq qilib bitta qoqirim qilib ke. Qana qilib tushuntirasiz? Achchiq qilib qoqirim qilib ke. Beshta so'z bilan fikringizni bayon qildingiz. Yuragim siqilib ketdi desa qana qilib aytadi? Birodarlar, bayon bu shunaqa ne'matki, doim u bayon, u ne'mat biz bilan bo'lganligi uchun qadriga. Demak, odam zotining o'zaro bir-biri bilan aloqa qilishi mana shu aloqaning eng oliy asbobi nutq. Qarang, og'zaki bayon to'g'ridan to'g'ri aloqa bu til va lab bilan bo'ladi. Ya'ni bevosita aloqa. Endi vosita orqali bo'ladigan aloqa yozishlik. Endi mana shu yozishlik ham ne'mat. Iqro bismi robbikallazi xalaq. Xalaqal insana min alaq. Iqro va robbukal akrom allazi allama bil qalam. Mana shu qalam ham ne'mat. Qalam ham ne'mat. Ey Muhammad, barcha mavjudotni yaratgan zot bo'lmish Parvardigoringiz nomi bilan boshlab o'qing. U insonni lahta qondan yaratgan zotdir. O'qing. Sizning Parvardigoringiz insoniyatga qalamni, ya'ni yozishni, xatni o'rgatgan o'ta karamli zotdir. Yozib aloqa qilishlik birodarlar. Bir avlodni boshqa avlod bilan bo'ladigan aloqasi. To'g'rimi? Ming yillardan beri yozilgan kitoblar siz bilan bizga yetib keldi. Demak, ming yil burungi odamlarda biz bilan qilayotgan aloqasi yozish orqali. Bir zamonni ikkinchi zamon bilan qilayotgan aloqasi. Agar kitoblar tarjima qilinsa, bir madaniyatni ikkinchi madaniyat bilan bo'lgan nimasi aloqasi. Inson zoti o'zi al-mubin, aniq, chin, rost, ravshan. Al-mubin Alloh taoloning zoti ning sifati va fe'llarining sifati. Alloh aniq va ravshan. Alloh azza va jalla o'zini oyatlarini bandalarga aniq ravshan qilib bayon qiladi. Alloh azza va jallaning oyatlari. Astad billah. Kazalika yubayyinullohu lakumul ayati la'allakum. Shunday qilib Alloh sizlarga o'zining oyatlarini bayon qiladi, shoyatki la'allakum tatafakkarun. Shoyat fikr yuritsanglar. La'allakum taqilun. Shoyat aql yurgizsanglar. La'allakum tahtadun. Shoyat to'g'ri yo'lni topsanglar. La'allakum tattaqun. Shoyat taqvo qilsanglar. La'allakum tashkurun. Shoyat shukr keltirsanglar. Demak, Alloh taolo aql yurgizsin, fikr yuritsin, to'g'ri yo'lni topsin, qo'rqsin, shukr keltirsin deb o'zining oyatlarini bandalarga ochiq ravshan al-mubin qilib bayon qiladi. Alloh taoloning oyatlari deganda nimani tushunamiz? Birinchidan Alloh taoloning koinotdagi oyatlari. Koinotga qarab turib fikr yuritishlik. Ikkinchidan takviniy oyatlar Alloh taoloning ishlari, Alloh taoloning fe'llari haqida fikr yuritishlik kerak. Uchinchisi Qur'oniy oyatlar. Qur'oniy oyatlarni o'qib tadabbur qilishimiz kerak. Bugun shu 3 ta narsa haqida gaplashamiz. Demak, koinotdagi oyatlar,
takvini ayetler, Allah Teala'nın fiilleri, işleri ve Kur'an'ı ayetler. Tefekkür kılış, braderler, insanını Allah'a alıp aradığın en doğru, en yakın yol. Tefekkür, braderler, ibadetinin en âli derecesi. İnsan fikir kılıp, akıl bilen tapıp, kalbi kanaatlanıp durup kılıyken ibadetini, hemme kılıyken için kılıyken ibadetinden farkı var. Nimaga namoz o'qiyotganligini, nimaga aroq ichmayotganligini, nimaga saratonda ro'za tutayotganligini tushunib, anglab, bilib turib qiladigan bo'lsa, buni huzuri boshqacha bo'ladi. Endi hamma tutyapti, biz ham tutamiz-da. Hamma qilyapti, biz ham qilamiz deb turib, ko'r-ko'rona qiladigan bo'lsa, bu ham ibodat. Lekin o'zi tushunib, anglab qilganchalik bo'lmaydi. Robbimiz subhanahu va taolo marhamat qiladi, astaydu billah. İnne fi halqi semavati vel ardi ve ihtilafi leyli ven nehari le ayatin li ulil albab. Osmanlar ve yerinin yaralışı da, hem de keçe ve kündüzünün almaşıp duruşu da, akıl egeleri için ayet, alametler bordigi şubhasız. Biz 21. asada adamları, şöyle ki, hazırki doktorlar tılıda, sindrom menajeri degen kesel barakken. Menajer sindromu. Hani Vietnam sindromu deydi-yu. Nima u desa, menajer bitta katta konsertni, shu 2 soatlik konsertni idora qilyapti-da, chaqirgan, xullas svetni yoq, odamlar yana qilmaning qil. O'sha konsert tugaguncha suv qaynab turadi, 120 gradus bo'lib. Islomo o'tib olsin deb. Tinim yo'q. Tinim yo'q, yuragida ham, aqlida ham. Bizda shu sindrom menajera bor hozir. Birishda shoshib turamiz, birishda potirab, o'zi qilib bekarchi o'zi. Şaşıp dururken, ülgümeyken, şaşırırken, asabileşken. Biz manşaka bir menajerde sindromu çalınıp koyganlığımız için 21. asırda adamları. Kış gelenini bilmeyemiz. Küs gelenini bilmeyemiz. Yaş gelenini bilmeyemiz. Yaşımız 52 var koyganını bilmeyemiz. Çünkü ne koyganımız? Tefekkür kılıçta mahrum bu koyganımız. Torat yapar mı? Öşün için koyu bakıyla gelir. Tötte koydu hayda, toladı yürüyorlar da tefekkür kılışı ki zor vakit. Şimdi uyuyam kaysa ama zormandan taşap koyduğuyla tefekkür oladı. Bana umuman tefekkür kıldırmaya koydu bize. Mâ min nebiyin illa varu al ghanam degen Resulullah. Peygamber ki bogan, elbette koy bakkan. Çünkü kişi toladı ketman çaparken, yanında hiç kim yok. Ya bu toladı su koyarken, ya bağlı bançılığını kılarken, ya koy haydarken, tefekkür kılışı ki fırsat buladı. Bana yaşım 40'a giripti. Yani bir 20 yıldaki 62 kere menekken nime kıldım. Tefekkür kılıçlık, çünkü buradalar ibadetinin en âli derecesi. Bana şu tefekkürünü kılıçımızın Allah Teala büyüredi. Bana 3'te ayette ettik. Nimeler adı o? Kainattaki ayet alametler, Allah Teala'nın fiili, takvini ayetleri, Kur'an'ı ayetler. Kainatdagi oyatlari. Bir fikr qilib ko'ramiz. Yorug'lik tezligi. Alloh taoloning mana shu kainatga qo'ygan oyatlaridan yorug'lik tezligi birodarlar sekundiga 300 ming kilometr masofani bosib o'tadi. Bir o'ylab ko'ringlar-da, 1 2 desiz, yer sharini 7.5 marta aylanib chiqadi. 1 2 deysizga. Bu qanaqa tezlik? Bu yani Allah bizge bildirgen tezlik. Yani siz bilen biz bilmeyen kanaka tezliği var. Bu yorug'li tezligi 300 bin kilometre yürüdü. Bir yılda 9 trilyon kilometre masafanı basıp öterken. Bir iki dişizge yer şarını, ekvatırı, belvağı 40 bin kilometre değilse 7.5 madde aylanadı. فَلَا اُقْسِمُ بِمَوَاقِعِ النُّجُومِ وَاِنَّهُ لَقَسَمٌ لَوْ تَعْلَمُونَ عَظِيمٌ Rabbimiz aytadı, men yıldızlarının batar joylarga kasam içirmen ki, halbuki bu kasam, eğer bilsengizler, şek şubhasız uluq kasamdır. Bir yılda 9 trilyondan köprak kilometre masafını basıp ötedi. Ve bana şu, bir yılda 9 trilyon kilometrede yürüp, milyon yıllar şuna kadar tezliği de üstse, yargılı keta duyan basa tezliği, insan yetami duyan sayyaralar, yıldızlar, balı yine etmedi, astronomlar. Bir fikir görüyorlar da,
Bu kanaka katta masofa, bu kanaka katta bir kudrat. Shuning uchun fikr qilsak, Alloh taolaning qo'yib qo'ygan koinotdagi alomatlariga. Astagfirullah, innama yaxshallohu min ibadihi al-ulama. Allohdan bandalari orasidagi olim, bilimdonlargina qo'rqur. Fikr qilingda, endi sajdaga qo'yganingizda, ya Alloh deganingizda qalbingizga qanday bir huzur keladi? Shuning uchun aytiladi birodarlar, oxiratni istasang, ilmni lozim tut. Dünyanı istesen, ilim de lazım tut. İkilesini ten istesen, ilim de lazım tut. Bizi yerimiz buradalar kuyaş atrafı da aylanadı. Kuyaş bulan yerin ortasındaki masafa 156 milyon kilometre. Yorug'lik tezligi, mana şu masafanı 8 minutdan azroq vaqtda bosib o'tadi. Oradagi 156 milyon kilometrda 8 minutda bosib o'tadi. Bir fikr qilib ko'raylik. Mana endi Alloh taoloning koinotdagi alomatlari haqida gapiryapmiz. Yorug'lik tezligi va mana shu ulkan masofalarni gapirdik. Mana shu narsalar haqida fikr qilaylik va Alloh taoloning qudratiga tan beraylik va ibodatni qilyapti, mazza qilaylik. Shunaqa Robbning quli ekanligimizdan. Quyosh Alloh taoloning ulkan mahluqlaridan. Yerdaqa planetadan 1.3 milyon donasi quyoshning ichiga sig'ar ekan. Kattaligini tasavvur qilmaysizmi? Fikr qilmaysizmi? Va tan bermaysizmi Robbingizning qudratiga? Endi samo kengliklaridan yerimizga qaytamiz. Siz bilan bizni ko'zimizda juda bir haqiqat bo'lib ko'rinadigan chivin haqida gaplashamiz. Chivin insonning ko'zidagi eng haqir jonivor. Alloh taolo Qur'onda chivinning misolini keltirdi. Innalloha la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. Albatta Alloh chivin yoki undan da haqir narsalar haqida masal aytishdan tortinmaydi. Endi chivinning vazni qancha deb o'ylaysizlar? O'ylab ko'rganmisizlar? Hozir men sizlarga mana shu chivinni jussasida, chivinni jasadida bor bo'lgan o'zgachalarda aytib beraman, yo Alloh. 1 yoki 3 milligram keladigan hasharotda shuncha bir navorot bormi deysizlar bizning tilda. Chivin birodarlar 3000 xil turi bor ekan chivin yer yuzida. Qorni ochib turgan holatda 1 yoki 2 milligram. Qorni to'yganda 3 yoki 5 milligramga teng kelar ekan vazni. 1 gramda 10 dan 1 ichalik. Ana qorni to'yganda yarim gram ekan. Endi uzunligichi 3 mm'dan 6 mm'gacha bo'lar ekan. Tasavvur qilyapsizlar-a chivinni. Shunchalik narsa. Endi ichidagi narsani ko'ring. Ey birodarlar, nano texnologiya deyapti mana hozirgi kunda mana qanday nano texnologiya bo'yicha ishlangan futbolka hech qachon tellatmaydi. Nano texnologiyacha ishlangan narsa moyka qilsangiz kir yuqmaydi mashinaga. Qarab turing-mo nano texnologiyani. Uzunligi 3 mm, og'irligi 1 mg bo'lgan chivinni birodarlar boshida 100 ta ko'zi bor. Og'zida 48 ta tishi bor. Ko'kragida 3 ta yuragi bor. O'rtadagi yurak, 2 ta qanotiga bittadan yurak, 3 ta motor. Tasavvur qilyapsizlar-a? Biz hozir 3 mm ga sig'dirishimiz kerak shuncha narsani. Issiqligini aniqlovchi jihozi bor. Pasha bizga o'xshab narsalarni rangi bilan, shakli bilan ko'rmaydi, balki harorat orqali ko'radi. Haroratning mingdan bir qismini his qila olar ekan. Ya'ni 1 gradusni 1000 ga bo'lsangiz, o'sha har bitta qismini his qila olar ekan. Uchib kelayotganda sizdan chiqayotgan harorat, sizdan chiqayotgan hitga qarab turib, sizni qoningizni so'rsa bo'ladimi, yo'qmi aniqlar ekan. Qonni tahlil qilish jihozi. Hamma qon to'g'ri kela olmaydi chivinga. O'shuning uchun ayrimlarda chivin chaqmaydi ham. Yana shu chivinda og'riqni sezilmaydigan bir moddasi bor. Anesteziya deyiladi, doktorlar adashmayotgan bo'lsam. O'shuning uchun o'sha nishini sizga saygan paytda og'riqni sezmaysiz. Shu moddasi bilan og'riqni u yopib turadi, bosib turadi. Kerakli qonni ichib bo'lib uchib ketgandan keyin nima bo'ladi? Yana mana shu
çivinni jasadida qonni suyultiradigan moddasi bor. Agar shu modda bo'lmasa, insonda qoni uni xurtumidan o'ta olmas ekan. Yana mana shu xurtumi 6 ga bo'linadi. Shu 6 ta bo'limni 4 tasi to'rburchak qilib terini kesib yorib beradi, 2 ta xurtumi sayada shu bilan qonni ichadi. 1 yo 3 mg vazni 3 mm uzunligi shu çivinni jussasiga Alloh taolo mana shunday bir mo'jizalarni joylab qo'ydi. Endi nima deyish kerak? Subhanalloh ahsanul xoliqin. Yaratuvchilarning eng go'zali bo'lgan Alloh har qanday aybdan pok deyishimiz kerak. Biz o'ylab ham ko'rmaymiz ha. Innalloha la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. Alloh çivin yoki undan da haqir narsalar haqida masala aytishdan hech tortinmaydi. Mana shu oyat chivin haqida nozil qilingan oyat Qur'onning ilmiy mo'jizalariga dalolat qiladi. Qur'onning ilmiy mo'jizalari qatoriga kiradi. Qarangda, bu chivin yerda qanday xotirjam tursa, silliq shiftda ham, silliq devorda ham shunday xotirjam turaveradi. Unga bu qudratni kim berdi? Mana shu kichkinagina mitti hasharotni jasadida Alloh taolaning shuncha bir qudratiga dalolat qiladigan, aqllarimizni lol qoldiradigan mo'jizalar turibdi. Alloh taolay aytadi, astagfirullah. Qul inzuru ma'za fis samawati val ard. Osmonlar va yerdagi narsalarni kuzatinglar deydi. Inna fi xalqis samawati val ard va ixtilofil layli van nahar la ayatin li ulil albab. Osmonlar bilan yerni yaralishida, kun bilan tunni almashib turishida aql egalari uchun Allohni tanitadigan oyatlar borligi shubhasiz. İlim haqida, tafakkur va aql haqida so'zlaydigan oyatlar insonni Robbisi sari yetaklaydi. Uni Allohning ulug'ligini fikr qilishlikka boshlaydi. Robbimiz subhanahu va taolo aytadi, astagfirullah. Fa bi ayyi hadisin ba'dallohi va ayatihi yu'minun. Bas ular mushriklar. Alloh va uning oyatlarini qo'yib qaysi so'zga iymon keltirurlar? Rabbimiz subhanahu va taolo al-mubin, aniq, al-mubin, zohir. Koinotdagi har bitta narsa uni yakkaligiga, uni qudratliligiga, uni kamoliga, uni azamatiga dalolat qiladigan oyatlar, alomatlar bilan to'lib toshgan. Alloh taoloning oyatlari uchga bo'ldik. Birinchi oyat bu koinotdagi oyatlar. Ular haqida tafakkur qilishimiz kerak. İkinci ayet, Allah Teala'nın takvini ayetleri. Yani Allah Teala'nın kıyan işleri, fiilleri. Üçüncüsü, Kur'an'ı ayetler. Bana şu ayetlerde siz bilen biz tedabbur, tefakkür kılarken biz, Allah Teala'ya alıp baradığın yolunun ondan 9 kısmını basıp ötken bulamız. Çünkü alayım mı? 90% iş tefakkürde. Kainat yakarın, Allah'ın işi yakarın, Kur'an ayeti yakarın, fikir qiling, tadabbur qiling, 90% ishni bajardingiz. Biz o'tgan darsimizda Alloh taoloning koinotdagi oyat alomatlari haqida suhbat qildik, yorug'lik tezligini gapirdik. Yana nimani gapirdik? Chivinni gapirdik. Mana endi Alloh taoloning ishlari, fe'llari haqidagi takviniy oyatlar haqida bahs qilamiz. Demek Alloh taolaning koinotga qo'yib qo'ygan oyat alomatlari haqida fikr qilishimiz kerak. Endi takvini ishlari. Firavn yer yuzida yashab o'tgan zolimlarning eng kattalaridan. Fa jama'a fa au'a fa qala ana robbukumul a'la. Men sizlarning eng oliy parvardigoringizman dedi Firavn. Ya'ni xudoman dedi. Xudoman dedi. Ya'ni Qur'on qissalariga qararkan biz, bironta kofir, bironta zolim, bironta fosiq, munofiq men xudoman demagan. Ammo Firavn xudoman dedi. O'zini jabborligi, quvvati, kibri, zulmi, qattiqqo'lligi bilan tanildi. O'zini zamonasidagi eng qudratli podshoh. Musa alayhissalom va Banu Isroil. Bir necha yuz yillab Banu Isroil Misrda qulchilikda yashadi.
ikinci sort adam bo'lib yashadi. Mana endi Alloh taolo Musa alayhisalom orqali ularni Bani Isroildan chiqardi. 600 mingga yaqin Yahudi Musa alayhisalom bilan chiqib Misrdan dengizni bo'yiga keldi. Firavun ularni chiqib ketganligini bildi, g'azablandi va ularni qirib, yakson qilib yo'q qilib tashlashlik uchun ularni orqasidan qo'shin bilan chiqdi. Qissani bilamiz. Mana endi Alloh taoloning ishini ko'rib qo'yaylik. Alloh taoloning takviniy oyatlarini ko'raylik va nima qilaylik? Tafakkur, tadabbur qilaylik. Ikki jamoa bir-birini ko'rdi. Eng qudratli qo'shin ojiz notavon bo'lgan yahudlarni qirib tashlashligi uchun kelishyapti. Ikkala jamoa bir-birini ko'rdi. Shunda Banu Isroil Musa alayhisalomga qala ashabu Musa inna la mudrakun. Musoning hamrohlari bizlar aniq tutildik dedilar. Haqiqatan qutulib ketishdagi hech qanday imkoniyat yo'q. Shans 0. Firavun kelyapti qo'shini bilan. Shunda Musoning hamrohlari biz aniq tutildik dedilar. Qala kalla inna ma'iya robbi sayahdin. Musa alayhissalom nima dedi? Yo'q. Albatta Parvardigorim men bilan birgadir, albatta meni najotga boshlaydi. Yo'l ko'rsatadi. Mana endi Allohni qilgan ishini ko'rib turaylik. 100% Firavun ustun. 100% Bani Isroil xor. Yutkizishi yo'q, qirilib ketishi aniq. Lekin birodarlar, Alloh taoloning xohishi har qanday xohishni ustida turadi. Qissada xabarimiz bor. Musa alayhissalom asosi bilan dengizni urdi. Dengiz ikkiga bo'lindi. Dengizni yeri qurib turdi. Mana shu 600 ming yahudi dengizni kesib o'tib ketdi. Ular oxirgisi dengizdan chiqqanida Firavunni qo'shini dengizning o'rtasiga kirgan edi. Alloh taolo suvni shunday yopdi. Bani Isroildan bironta odam bitta toshni olib ular tomonga otmadi. Lekin kim aytgani bo'ldi? Mana Alloh taoloning ishiga fe'li bo'lgan bitta misol. Mana shuni fikr qilib qo'yaylik. Alloh xohlasa, birodarlar, dengiz bo'linib turadi. Alloh xohlasa, bitta kesakni ko'tarib otmaydi. Alloh xohlasa Ibrohim alayhissalomni o't kuydirmaydi. Alloh xohlasa Ismoil alayhissalomni pichoq kesmaydi. Ana Alloh taoloning ishi. Siz bilan biz birodarlar noumid bo'lmasligimiz uchun musulmonlar, Allohga ishonishimiz uchun, Alloh o'zini mu'min bandalarini hech qachon tashlab qo'ymasligiga aniq iymon keltirishimiz uchun birodarlar mana shu oyat alomatlarini siz bilan bizga bayon qiladi. Tushunarlimi? Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'lamun in kuntum mu'minin. Mana hozir musulmonlardan xorroq bir toifa yo'q yer yuzida. O'layotgan ham musulmon, talon-taroj bo'layotgan ham musulmon, qoni to'kalayotgan ham musulmon, yurti vayron bo'layotgan ham musulmon, terrorist ham kim? Yana musulmon. Tushkunlikka tushmay nima bo'lasiz? Tushkunlikka tushib ketasiz-da. Alloh taolo aytayapti: "Sustlashmangiz va g'amgin bo'lmangiz. Agar haqiqiy iymon egalari bo'lsangizlar, sizlar ustun bo'lguchidir sizlar." Shart haqiqiy iymon egasi bo'lishlik kerak. Haqiqiy iymon. Demak, Musa alayhissalom va Firavun o'rtasidagi bo'lgan qissa, Yunus alayhissalomni baliqni qorniga tushib ketganidagi qissa, bular Alloh taoloning fe'liga, ishiga dalolat qiladigan oyatlar, takviniy oyatlar. Allohning ishlariga qaraylik-da, tadabbur qilaylik, tafakkur qilaylik. Shuning uchun Robbimiz subhanahu va taolo siz bilan bizga xitob qilib aytadi: "Astagfirullah. Qul siru fil ard, thumma anzuru kayfa kana aqibatul mukazzibin." Yer yuzida aylanib sayri sayohat qilinglar deb ayting. So'ngra payg'ambarlarni yolg'onchi qilguvchilarning oqibati qandoq bo'lganini ko'ringlar. Aylaninglar, ko'ringlar nima bo'ldi. Muhammad alayhisalomga dushmanlik qilganlar qani hozir? Abu Jahl, Abu Lahab, Umayya, Utba. Muhammad alayhisalomni yonida yordamchi bo'lib turgan kishilar qani? Abu Bakr Siddiq, Umar ibn Xattob, boshqa sahobalar. Alloh taolo aytayapti: "Ayting, yer yuzini sayr sayohat qilinglar va ko'ringlar. Qaraylar, ibrat olinglar." Abu Jahl, Abu Lahablar qani? Tarixning axlatxonasida. Ismi zikr qilinsa, Allohning la'nati bo'lsin ularga deymiz. Endi Abu Bakr Siddiq, Umar ibn Xattob, Ali ibn Abi Talib deyilsa,
radıyallahu anhum ecma'in deymiz. Bunlar âli illiyinde. Bana köreyelik, bana şeyim Allah'ın işi. Muhammed Aleyhisselam'ı abiter diye işte. Yani oğul farzantları, yaşlı gidi ölüp ketkenlik için, oğul farzantları koma genlik için, onun oğlu yok. O için arkası üzülgen diye işte. 10 talep, 20 talep oğulları var bu gel. Müşriler şunu dedi işte. Lakin Allah'ın işi kendi bu oldu. İnne şaniyeke huvel abiter. Sizi düşmanlarınızı arkası üzülgen dedi. Kimin işi bu? Allah'ın işi ve bana şu hakkında fikir kılaylık. Bana şu hakkında fikir kılaylık. Demek Allah Teala'nın ayetlerinden, kainattaki ayetler, tefekkür kılışımız gereği bunlar hakkında. Tekvini ayetler, Allah Teala'nın fiiller, işleri, bunlara karışımız gerek. Ve şimdi üçüncü ayet, bu Kur'an'ı ayetler. Şimdi Kur'an'ı alametler, ayetler kaldı. Onlar hakkında hem tadabbur, tefekkür kılışı bürülgenimiz. Avalan var Kur'an hakkında tefekkür, tadabbur kılışı için Kur'an'da aval doğru okuşta öğrenmiş gerek. Doğru okuşta öğrenmişlik gerek. Arap dili kaydalarına muvaffak ravişte. Ana şu mahracı bilen, tecvid kaydaları bilen okuşlik gerek. Aval doğru okuşlik gerek. Kaytaramız tefekkür, tadabbur kılışlık için Kur'an'da aval doğru okuşta öğrenmiş gerek. Allah Teala Kur'an'da Estaizu billah yetlunahu haqqa tilavatihi de merhamet kigen. Onu doğru tilavat kıladigen kişiler var. Mana şu doğru tilavat kılışlıkta astıge Hazreti Ekenimizdik doğru okuşluk birinci navbatta kiradı. İkinci navbatta Kur'an ayetlerini düşünüşümüz, tadabbur kılışımız için usul ilmiye muvaffak ravişte onu manalarını düşünüşümüz gerek. Cüdyem nazice aşıyor. Ayeti verdi mi? Geçe bir tane soru bulan geldi. Kur'an'da oku yeneken bilimden aşınası Arapça okuştu bularken. Sen Kur'an'da manalarını düşünmeyi okup günahkar bol yapsan. Toktat bu işini. Toktatıp da. Kendi tafsir oku yeni girişip de. Mütehassıslı yapı boyunca da. Hani oğlum da yapı boyunca. Okumada yeneken yine tafsir götüp de. Tafsir okuştu başlasa yine en problemi az katlayıp getip de. Neme gedese Kur'an boyunca biz yaşamayıp biz ekemiz deydi. Tercümanı okutturup Kur'an'dan hüküm alışlık kuvveti geyikkenliği işenipti. Çünkü dedi Allah Teala Kur'an'da taharat hakkındaki ayette ayet durup ayakınlarını edipti. Yüzü ileride yüzü ileride çıkan ağa geçer, kul ileride yüzü ileride dedi. Baş ileride masrat ile ve ayakınlarını edigen. Ayakınlarını ediptir, yüzü ileride demepti. Biz yuvamız iken, biz hata kılamız iken de müştahit boptu hocam. Bu ya mahalle dedi. Ben dedi şu Kur'an'da tafsirini okuyandan beri neme yemeği koydum. Balık yemeği koydum dedi. Neme gidesem Kur'an'da özü ölgenlerde haram dedi Allah'a. Sıladı yenge tekkence bana ayet var bunlar onge amel kımıydı dese sen okubla hüküm çıkarırken makamda mısın burada? Yok. Balık neme bulamış. Özü ölemiş. Demek ki özü ölgenlerse haram eken kadar çıktı bunu. Şunun için Kur'an ayetleri hakkında tadabbur tefekkür kılışı için birinci orunda onu doğru okuş gerek, tecvid kaydalarına muvaffak, Arap diliğe doğru keladiyan kılıp okuşluğu gerek ve usul kaydalarından düşünüşlüğü gerek. Ben bunu avalam etken ben kaytar vereyim onun iki yanda. Kur'an'da Allah da Allah Bakara surası da karz hakkında ayet nazıl kıyken. Ey iman keltirgenler, malum bir rüddet geçe karz asıyla yazıp koyular deken. Kur'an'daki büyürünü farz deyimiz, kaytarılgen insanı haram deyimiz. Namaz okuyorlar, roza tutuyorlar dedi, bu farz. Kımayan adam günahkar oladı. Arak içmeler, zina okumeler dedi, bu haram. Bana şu büyürük daim hem farz bol oradı mı degen soru var. Muhammed Aleyhisselam, Kur'an'da hemimizden yakış düşüngenler. Kur'an'da hemimizden köp amel kıyanlar. Şunu değil mi? 100% amel kıyan Resulullah. Çünkü Ayşe anamız etkenleri dedik, kâne hulukuhu al-Kur'an. Resulullah'ın ahlakı Kur'an'ıdı. Hiç kim peygamberimizdeki Kur'an'a amal kılamayken. Şu zat Allah Kur'an'da karzını yazıp koydu dese bazı da yazdırıp bazı da yazdırmayanlar. Eğer primo düşünsek Allah yaz dese Muhammed Aleyhisselam bazı da yazıp bazı da yazmayan olsa demek bazı da amal kılıp bazı da Kur'an'a amal kılmayan bu kılarken de. Bizi nakıs aklımız bu için şuna kadar. Şunun için ülkeler hadiste tercümesini eşitip alıp ayette tercümesini eşit alıp hüküm çıkarmayılar. Kattık adaşasılar, günahkar olasılar. Usulul fikh degen ilim var buradalı. Usul degen ilimlerimiz var.
Mana şu usul kaydalar bilan tushunsak, ine to'g'ri ketamiz. Umar ibn Xattob aytgan, "Man fassara al-Qur'ona bi ra'yihi faqat dolla." Kim Qur'on oyatlarini o'zining ra'yi bilan tafsir qilsa, aniq adashadi. Tushunarlimi? Shu ilmni egalaridan borib so'rab aniqlanglar. Biz baliq yeymizmi, yemaymizmi? Yeymizmi? O'lsa harom degan ekan u. Ko'ringlar mana, ilmsizlik qanchalar katta musibat. Qur'on oyatlari haqida tadabbur tafakkur qilishlik, hozir aytganimizdek, usul ilmiga muvofiq, arab tili grammatikasiga muvofiq, tajvid qoidalariga muvofiq bo'lishlik kerak. Shunda Qur'ondan biz to'g'ri xulosa olamiz, to'g'ri natija olamiz. Alloh taolaning oyatlari haqida tafakkur qilish nima degani? Innalloha yuhibbul mutawakkilin. Albatta Alloh uning o'ziga tavakkul qiluvchilarni yaxshi ko'radi. Shu oyat haqida tafakkur qilish, tadabbur qilish qanday bo'ladi? O'ziga savol berasiz. Men Allohga tavakkul qilganlardanmanmi? Men yolg'iz uni o'ziga suyanadiganlardanmanmi? Shu oyat haqida tafakkur qilish bo'ladi. Mana shunday qilsak, yatlunahu haqqo tilovatihi oyatiga ostiga kirgan bo'lamiz. Demak, arab tili qoidalariga ko'ra tajvid qoidalari asosida o'qish, uni fahmlash va usul ilmlari asosida Qur'onni nima qilish, anglash, tushunish. Tafakkur qilish bu Alloh taoloning oyati, buyrug'i. Va bu yatafakkaruna deb turib Alloh taolo hozir va kelasi zamon fe'lida kelgan. Qilyaptilar yoki qiladilar. Fikr qilganlar deb aytmay, bir marta fikr qilib qo'yilmaydi. Doim fikr qilinadi. Ertayu kech yoshligimizda ham qaraganimizda ham وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ Osmonlar ve yerini yaratılışıda tefekkür kıladırken adamlar da baytadı. Yani şimdi bu ayet bizge nimani mecbur kıladı? Biz cennetilerini, ayetlerini okusak, cennetilerine okşaşka hareket kılışımız gerek. Dozakiler hakkında haber vergen ayet okusak, şularge okşap kamasını iki hareket kılışımız gerek. Büyürük ayetini okusak, itaat kılışke şaşırışımız gerek. Qaytariq oyatlarni o'qiydigan bo'lsak, ana shu ishlardan qachishga harakat qilishimiz kerak. Shunda Qur'on oyatini tafakkur qilgan bo'lamiz. Avvalgi o'tgan ummatlarning hayotini o'qisak, undan o'zimizga ibrat olishimiz kerak bo'ladi. Birodarlar, tafakkur qilish bandani Allohga yetaklab olib boradigan eng yaqin to'g'ri oson yo'l. Agar biz tafakkur degan Alloh taoloning buyrug'ini to'g'ri bajarsak, yo'lni ondan 9-sini bosib o'tgan bo'lamiz. Hozirgi kundagi musulmonlarning mushkulasi ayni shunda. Ular, ya'ni siz bilan biz, buyruqni bilamiz. Namoz o'qish kerakligini buyruq bilamiz. Yolg'on gapirmaslik kerak bilamiz. Buyruqni taniymiz, ammo buyruqchini tanimaymiz. O'shuning uchun buyruqqa beparvomiz. Sahoba ikromlar buyruqchini tanishgan, buyrug'ini tanishgan, amal qilishgan. Hozirgi kunda musulmonlar Allohni tanishmadi. Haq suratda. Lekin buyrug'dan xabari bor. Buyruqchini tanimagandan keyin buyrug'iga beparvo bo'lishdi. Alloh taolo ham bu musulmonlarga beparvo bo'ldi. Hozirgi kundagi musulmonlarni Allohning buyruqlariga beparvoligi ko'payib ketdi. Allohning oyatlarini qadri bo'lmayapti hozirgi musulmonlarning ko'pchiligiga. Shuning uchun bu musulmonlarni ham Alloh taologa qadri yo'q oldi. Avvalgilar buyruqchini ham buyrug'ini ham bildi. Qadr qiymatli bo'ldi, Alloh ularni dunyodagi ustozlarga aylantirdi. Bu o'ta muhim nuqta. Buyruqni tanisangiz, buyruqchini tanimasangiz, buyruqqa be'tibor bo'lasiz. Shuning uchun ko'chada yurgan qancha ibodatdan uzoq, fisq-fujurda yurgan birodarlarimiz mana shu mushkula bilan ko'chada yuribdi. Mana shu mushkula bilan gunoh ma'siyatdan chiqa olmayapti. Qaysi mushkula? Ular buyruqchini tanimayapti. Buyruqchini tanimayapti. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hayotiga qarasak, uzoqni hayoti mana Makkada 13 yil o'tgan bo'lsa, mana shu 13 yil muddat Qur'on oyatlari nozil bo'ldi. Bu oyatlarda asosiy narsa odamlarga Allohni tanitishlik bo'ldi. 13 yil Allohni tanishdi. Taniganlaridan keyin Madinaga borgandan keyin mana endi hukmlar tushdi. Mana endi tushunyapsizlarmi nimaga namoz o'qidi siz namoz o'qimaydi akiz?
Endi tushunyapsizlarmi nimaga arag'ingni tasha, bu biznes harom desiz tasha olmayapti. Biladi haromligini arag'ini. Lekin nimaga tasha olmaydi? Buyuruvchini tanimaydi. Koinotga qarab Allohni tanaymiz, Qur'on bilan esa unga ibodat qilamiz. Maqsad, birodarlar, shariatning maqsadi bandalarni ikki dunyoda saodat yetishlari. O'z odam bolasining asosiy maqsadi ham shu emasmi? İki dünyada saadet yetişlik. Endi bu maksat ki fakat gene Allah'a itaat kılıçlığı arkayı erişiladı. Rabbimiz aytadı, estağfirullah, مَا يَفْعَلُ اللّٰهُ بِعَذَابِكُمْ اِنْ شَكَرْتُمْ وَاَمَنْتُمْ Ve sizler şükür keltirip, iman keltirseler, yani imanlı bopturup şükür keltirseler, Allah nimege azablasın sizlerdi. Müslümanlarda cüda köpçülük üstüde bana şu Allah'ta olanın alamlı azabı turuptu. Kimisi de fakirlik, kimi de kesellik, kimisi de müşkülelerde harb olmayakkenliği, kimi karzı köplüğü, kimi işi düşmeyakkenliği, kimi yurtta da fitne buluyakkenliği, kaysi yurtta Müslümanlar birbirini göğsünü yiyakkenliği, konunu okuzakkenliği, müşküle mi bu? Azap mı? Azap. Rabbimiz ayeti yaptı, men ne makalemen senlerde azablap, eğer imanlıyı boptur şükür keltiresin. Şuna ne gibi? Ne mi müşküle bulsa hayatımızda? Bana şu iki tanesi tüfeğiyle. Ya imanımızda nuksan var. Yok ki şükür keltirişi de onu yok koymayapız. İman keltirsen, şükür keltirsen, seni azablamayım ben de. Bu usundan Müslüman adam özüge kandı ölüş nasibi alışlığı gerek. Al-bayan yatırıdu şeytan. Rabbimiz anık, ravşan, hak, çinekem, rostakem bulgen zat. Anık. Uzatını, hükümleri anık. Uzatının ayetleri anık. Müslüman adam ham özüge ölüş aladı. İşini anık kıladı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etkaf oturganlara da uzatın ziyaretine ayollardan bittesi, ummahatul muminin onlarımızdan bittesi keldi. Onamız turup, az gene oturup çıkıp getirkenlerden ken, Resulullah güzetkenler çıktılar da, çıkıp getirkenler de iki de sahaba kep kaldı. Horangı payet. Ötüp geçirkenlerden ken, Resulullah, ey tohtaylar, tohtaylar, bu mene ayolum Safiye de koydular. Mana şu ikkala sahabanın kalbida şubha, gumon bo'lib qolmasligi uchun Rasululloh to'xtatib, aniq qilib qo'yaptilar ishini. Bu meni ayolim Sofiya deb qo'yaptilar. Shuning uchun sheriklik tijoratda ishlaysiz birov bilan, sherigingiz sizga 101% ishonadi, 100% ham emas. Shunaqa bo'lsa ham atchotda qilib ko'rsatib qo'ying. Safarga ketyapsiz, bir haftami bir oymi yo'q bo'lasiz, kelishdingiz, qaynukangiz kelib opasidan xabarib turadi. Qo'shnilarga aytib qo'ying. Qo'shnilar, men 15 günge yoki bir oyga safarga ketyapman. Ayolimning ukasi kelib xabar olib turadi opasidan. Shundan xabardor bo'lib qolinglar deng. Agar shuni qilmasangiz nima bo'ladi? Endi nima deb o'ylasin qo'shnilar? Chunki musulmon odam uni Robbisi Al-Mubin. Uning mana shu ismidan o'ziga ulush nasib olishligi kerak. Qilayotgan ishini aniq ravshan qilsin, shubhaga o'rin qoldirmasin, keyin o'zini va odamlarini malumat qilmasin. Xulosa, musulmon kishi ikki xil tushuniladigan ishlardan imkoni boricha uzoq bo'lishligi kerak. Ikki xil tushuniladigan ishlardan uzoq bo'lishligi kerak. Agar shunga zarurat bo'lib qoladigan bo'lsa, bayon qilib qo'ysin, aniq qilib qo'ysin, chunki bu mu'minga yarashadigan sifat. Alloh subhanahu va taolo al-mubin, aniq, ravshan, haq bo'lgan zot musulmon banda albatta o'ziga bu ismdan ölüş nasip alışlığı gereği buladı. Akulu kavli hada ve astagfirullah li ve lakum. Assalamu alaikum ve rahmatullahi ta'ala ve barakatuhu. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabritni ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha, Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.